Videoları tank attığım bir yana moralı toplamış gibi. Ondan beri şeyler sorayım ben. Dikkat kadro. Xo'jaobod tumani Navbahor mahallasi Qayrag'och ko'chasi 37-uyda yashovchi 1996-yilda tug'ilgan Mamirov Halimjon Kanimjon o'g'li shu yilning 4-mart kuni yashash manzilidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Uning belgilari: bo'yi 170-175 cm, oq sariqdan kelgan, yuzi o'rta dumaloq, sochlari qora, o'rta gavdali, peshonasi o'rtacha kenglikda. Qosh va ko'zlari qora, tishlari tabiiy butun. Alohida belgilari: o'ng yuzida uncha katta bo'lmagan xoli bor. O'sha kuni bedarak yo'qolgan Mamirov Halimjon Kanimjon o'g'lining egnida qora rangli jemfer, qora rangli erkaklar shimi, oyog'ida kulrang krossovkasi bo'lgan. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch raqamiga yoki Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limining 74-741-13-28-33-478-00-97-980-22-33-93-505-21-21 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Mamirov Halimjon Kanimjon o'g'lining topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. O'g'lim Halimjon, meni ko'rib turgan bo'lsang bolam, unga qayt. Seni judayam sog'indim, yuraklarim besilib ketdi bolam, ne bolam, uyga qayt. Qanda bu senga qadaligini belgisini ber bolam. Ne bolam uyga kel, hammamiz seni sog'indik. Ijtimoiy tarmoqdagilar, menga yordam berishingizni so'rayman. Iltimos, shu videoni tarqatib, meni bolamni topilishiga yordam berishinglar so'rayman. Iltimos sizlardan. O'g'lim Halimjon, meni qanda bu senga ko'rib turgan bo'lsang bolam, uyga qayt. Seni judayam sog'inib ketdim, bolam, endi ne bo'lar, uyga qaytdim.